Bugun tug'ilgan kuningizmi? Nima? Tug'ilgan. Ha, shunaqa. Do'stlarim yangi flyer yasashgan ekan. Bugun kechqurun bazmga bormoqchiman. Mashhur qo'shiqchilar ishtirok. Yo'q. Sizni bajonidil taklif qilardim, ammo joy yo'q. Oy, tushunarli. Xijolat bo'lmang. Nima bo'lganda ham rahmat. Yanaga safar borarman. Tanishganimdan xursandman, Max. Qoyil, ismimni eslab qolibdi. Bilishimcha, bugun kimnidir tug'ilgan kuni. Voy, nima bu? Men uchun tort pishirdingmi? Odamga ko'p narsa kerak emas. Ozgina mehr ko'rsatilsa bo'lgani. Xo'sh, yoqdi boshla. Bo'lmasam-chi, Max? Juda soz, chunki bu kun juda ajoyib kun bo'ladi. Bugun tug'ilgan kuningizmi? Nima? Tug'ilgan. Ha, shunaqa. Do'stlarim yangi flyer yasashgan ekan. Bugun kechqurun bazmga bormoqchiman. Mashhur qo'shiqchilar ishtirok. Yo'q. Sizni bajonidil taklif qilardim, ammo joy yo'q. Oy, tushunarli. Xijolat bo'lmang. Nima bo'lganda ham rahmat. Yanaga safar borarman. Tanishganimdan xursandman, Max. Qoyil, ismimni eslab qolibdi. Bilishimcha, bugun kimnidir tug'ilgan kuni. Voy, nima bu? Men uchun tort pishirdingmi? Odamga ko'p narsa kerak emas. Ozgina mehr ko'rsatilsa bo'lgani. Xo'sh, yoqdi boshla. Bo'lmasam-chi, Max? Juda soz, chunki bu kun juda ajoyib kun bo'ladi.